Rasul Akram sallallohu alayhi vasallamning ummatlardagi haqlardan biri, yana biri u zot sallallohu alayhi vasallam zikr qilinganlarda u zotga salovat aytish. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ismlari bilan yo u kishi zikr qilingan joyda ismlari bilanmi yo ismlari sizmi u kishiga salovat aytishlik bizdagi haqlardan hisoblanadi. Bu haqda Alloh taolo ham Qur'oni Karimda marhamat qilib Innalloha va malaikatahu yusalluna alan-nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima deb bizga o'zi ham farishtalari ham payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga salovat aytishlarini xabarini berib bizga o'zi sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar yuborishni amr qiladi. Undan tashqari payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham o'zlarini bir nechta hadislarida salovat aytish to'g'risida amr qiladilar va targ'ib qiladilar u narsaga. Hadislardan birida rog'ima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya deydilar. Men uni huzurida zikr qilinsam u menga salovat aytmagan odamning burni ishqalansin deydilar. Ya'ni bu duo ma'nosidagi gap. Bu odam mana zikrim bo'ladi-yu, agar menga salovat aytmaydigan bo'lsa shunaqa bir xor bo'lsin degan ma'nodagi gapni aytganlar. Yana bir hadisda men zikr qilinsam u menga salovat aytmagan odam baxil bo'ladi deydi. Uzot sallallohu alayhi va sallam yana bir hadislarda kim menga bir marta salovat aytsa, Alloh taolo unga 10 marta salovat aytadi deydilar. Yana boshqa bir rivoyatda unga 10 ta hasana yoziladi va 10 ta gunohi o'chiriladi deb ham keladi. Bu salovat aytishlik payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ummat o'laroq bizni burchimiz bo'lishi bilan birgalikda o'zimizga yana xayr bilan, baraka bilan qaytib keladigan ishlardan hisoblanadi. Salovat aytishga targ'ib qilingan hadislar juda ham ko'p. Xususan juma kunlari payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ko'p salovat aytishga. Ana shu salovatlar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga yetkazishligi haqida hadislar ko'plab kelgan. Biz ham ummat o'laroq payg'ambar sallallohu alayhi va sallam zikr qilingan paytlarida va zikr qilinmagan paytlarida ham u kishiga doimiy salovat aytishlikni o'zimizga bir vazifa qilib, doimiy qiladigan amallarimiz qatoriga qo'shib olishligimiz zarur bo'ladi.